Toliblar bosib olgan hududlarida qizlar va ayollarni jinsiy qullikka majburlamoqda. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Agarda kanalimizga birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Xabarlarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmasini bosib, videoni tarqatib berasiz degan umiddamiz. Toliblar bosib olgan hududlarida 12 yoshli qizlarni jinsiy qullikka majburlamoqda. Taliban jangarilari Afg'onistonning o'z nazoratiga o'tgan katta ahamiyatga ega hududlarida uyma-uy yurib, 12 yoshli qizlarning ixtiyoriga zid tarzda ular bilan oila qurmoqda. Salem Mail nashrining yozishicha, jangarilar qizlarni jinsiy qullikka majburlamoqda. Qayd etilishicha, taliblarning qo'mondonlari imom xatiblardan 12 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan turmushga chiqmagan ayollarning ro'yxatini keltirishni so'ragan. Ma'lum qilinishicha, Taliban egallab olgan hududlardan ko'plab ayollar qochib ketishmoqda. Shuningdek, 22 yoshli shaxsi aniqlanmagan jurnalist qiz ham Taliban egallab olgan hududni tark etgani haqida aytib bergan. Ma'lumot uchun, mamlakatdagi 24 viloyat markazidan 10 tasi Taliban nazorati ostida bo'lib turibdi. Hurmatli tomoshabinlar, biz sizlarga shunchaki yangiliklarni ulashamiz. Bu uchun kanal ma'muriyati va adminlarni aybdor qilish shart emas. Shuni aytib qo'yishim joizki, kommentariyada yozib qoldirilgan negativ fikrlarga fuqaroning o'zi javobgar. Keyingi xabarlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.